Yo, hammaga salom, do'stlar. Bugun men sizlar bilan Artifact Bro. Bugun biz barglardan random narsalar tushadi degan modni tortdik. Bu mod juda ham qiziqqa o'xshaydi. Уже nimalar berib tashladi-yu menga? Voy voy. Bila ber menga qanaqa degani. Так. Leginsim bor уже. Kerak. Endermite kerak emas. За собой, за тобой закрой. Aytgancha men gapirmay turibmanmi men nima? Bugungi videoda maqsadimiz Ender Dragon'ni o'ldirish. Biz mana shu dunyoda yurib qanday omad bu, qanday mahorat. Xo'sh, meni kuzatuvlarim shuni anglatadiki, shu yaqin atroflarda bo'lishi kerak. Men hozir shunaqangi tez qidirayotganimdan mana bu qishloqqa chiqib qoldi yo'limdan. Ay bolakay, qandaysan? Qaychida tez olinsa bor yo'qol. Lekin cho'chqa go'shtini yemaymiz, biz. Cho'chqa go'shti musur, короче, men uchun musur. Qani meni ko'rkam. Kuzatuvlarim natijasida men shamoldan tezligimni bilib oldim. Shamoldan da tez. Golem bo'lamiz va sharpness ham yaxshi. Undan bosib qo'yamiz. Bratan, bu yoqqa keling. Shu o'ldi mana. Bechora o'ldi. Qoqib qo'ydim. Kuzatuvlarim shuni ko'rsatadiki, shu yaqin atrofda bo'lishi kerak ana iflos. Teshib ko'ramiz, mana shularda kirayotgan voy. Sho'ppana shakar ketdik. Agar shu yerdan chiqmasa, oq soqol ismimni qora soqol qo'yaman bo'lmadi. Agar bu yerda bor yo'qligini bilishni yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Afsuski, sizlarga yana chat komandaning kuchini ko'rsatishimga to'g'ri keladi. If anss bed. Okay. O, ana endi Ender Dragon bilan solishib kelamiz. Yo'q, axir. Kamonam yo'q menda. Qanday ko'rinish bu yashillar mana shunday bu. Yo'q, iflos yo'q. Men bu itni nimaga saqlab qo'ydim deb o'ylaysan unda? Tezroq mana qilmasak hozir yotoq yonib ketadi. Voy, sekundiga ulgurdi. Shaderimiz o'ldi. Son Goku va uzoq vaqt kutilgan onlar va men yo'q desam ishonmanglar. Baribir yo'q. Labol, oho, nima ko'rdim men buni? Oltindan yo'lak quraman, nima deysizlar? Voy, mana boy mirzani xol mirzasi. Yetmasang yo'q qilaman, yetmasang yo'q qilaman. Son Goku. Yaxshi. Minus. Kamon yo'q. Qanday g'alatilik. Kamon bor, o'q yo'q. Kamon bor, o'q yo'q. Qanday sharmandalik, qanday uyat. Yo'q, ay. Mana shu odamlar qilolgan ishni men qilolmayman. Tikkasiga dragon qo'yib qo'yaymikin. Yana ozroq video cho'ziladi, shuning uchun to'xtab turamiz. Shuncha ishni bajarib bo'lganimdan so'ng men charchadim. Urushayman, bor, urushmayman. Bor solish. O, kelyapti, kelyapti. Kim kelyapti? Kallangni tutqaz. Tut, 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 iltimos, iltimos. Ya aka, ko'zingizga qarardim o'zinglar. Ola olaymikan qilichim? Nima? Telefon rosa yaxshigina qotyapti, chiroylikkina qotyapti. Bizni o'yin qilib ketdimi hozir bizaga? Rozimasin, oq qo'lim kerak. O'z videoga olyaptimi? O, ke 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 ke. Ablavina babalina. Mana endermenlar. Ra ta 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 ta. Yo, yaxshi, biz buni uddaladik. Barglar juda ham omadli narsalar. So, let's go, Johnny. Bunaqa jon ko'rinishida nima bu kamberda ichiga tushib ketdimi deyman. Kiyishib chiqsin, короче. Bitta o'xshamaydigan fakt. Bananita dolfinita. Короче, bilaman men zo'rman. Minecraft yutib qo'ydim. Chunki men zo'rman de. Bitta life hack sinab ko'ramiz, o'xsharmikin. Ya! Alashdi-ku. Alashdi-ku. I will base. O'xshamaydigan life hacklar uchun biz buni sinab o'tirmaymiz. Men sizlarga keyingi videogacha ko'rishguncha deyman. Keyingi videoning mavzusi juda ham qiziq bo'ladi. Nimaligini bilasizlarmi? Yo'q, bilmaysizlar, bilmaysizlar. Men endi keyingi video yoki Herobrine bilan yoki Wither Storm bilan o'xshaman. Yeah, what? Wither Storm bitta udar yoyadigan qilichlardan tortib, bitta yoyadigan boltalargacha bor. Shuning uchun kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Roppa-rosa 50 ta likedan keyin ko'rishamiz. Xayr.